haydovchilarimiz uchun eng hamyonbop taklif. Endilikda Black Box DVR video registratori aksiya narxida. Registratorimiz old va orqa tomon kamerasiga ega va kameralarda tungi rejim ham mavjud bo'lib, full HD tiniqlikda tasvirga oladi. Bundan tashqari ovoz yozib olish qobiliyati ham bor va 32 GB flashga qabul qiladi. Qimmat video registratorlardagi barcha funksiyalar ushbu registratorimizda ham mavjud. Yuskau saytining ushbu aksiyasidan foydalanib qolishga ulguring. Hozirroq pastdagi tugmani bosish orqali buyurtma bering. O'zbekiston bo'ylab yetkazib berish xizmati mavjud.